Bu yerda navbat turibdi ekan, jabr ekan bu usta. Hov, hov. Assalomu alaykum, usta. Alaykum, alaykum. Yaxshimisiz? Qanaqa ko'rsatish kerak bu narsalarni? Navbat turibdi. Trepka, sujeti, bombalet. Ava. O'yinimiz sharti bor. Bizlara podpiska bo'lishlari kerak. 3 tane jo'rasini tashlab bo'lishi kerak videoni. Ham savdo qilishi kerak magazinimizdan. Nechta narsa olsam, pulini, narsani farqi yo'q. Keyin avtoldan bizlara 1 litr solib berishi kerak toshni. Ana shunda xolam bir подарка sini olib ketaveradi. Ko'zini mata boylaymiz. Ava. Keyin boshlaymiz. Xudo xohlasa, shu 1 litrini sizib qo'yibmiz. Solishi kerak, ko'zini yumib, boylab, halol bo'lishi kerak yine. 1 litrda bizlara shuni to'xtatib bersa yine bo'ldi, подарка sini olib ketaveradi. Qiyin joyi yo'q. Do'stlarga tashlaymiz, videoni rekes qaradi, Xudo xohlasa, men manfaatli bo'ladi.